Yana bir yangi kunda Andijon nafas ko'rsatuvi orqali sizlar bilan diydorlashib turganimizdan benihoya mamnunmiz. Assalomu alaykum qadrlilarim, sog'misiz, omonmisiz? Sizlar bilan yana Andijon nafasi jonli ko'rsatuvida diydor ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Bugungi dasturimizni iste'dodli xonanda Andijon farzandi Guli Shaydo ijrosidagi yaxshi bir tarona bilan boshlab olamiz. Yaxshi qo'shiq, ayniqsa ustozlar ijrosidagi qo'shiq menimcha hammaga xush kayfiyat ulashdi deb ayta olamiz. Kun xayrli bo'lsin, studiyamizga xush kelibsiz Guli Shaydo. Assalomu alaykum. Bugun Diyora bilasizmi, yaqinda biz 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kunini keng nishonlaymiz. Bugun aynan ushbu sana munosabati bilan mana shu televideniyamizda uzoq yillar ishlagan zabardast jurnalist, ustoz jurnalist desak mubolag'a bo'lmaydi. Kun mehmoni sifatida bugun studiyamizga tashrif buyurgan Elmira Rahmonova. Kun xayrli bo'lsin. Xush kelibsiz studiyamizga. Marhamat. Shuni viloyat televideniyasi shunaqa loyiha agar bo'ladigan bo'lsa, biz tayyormiz degan takliflarda deb ingliz tili nimasi qo'shilgan dasturga. Ha, bizning dasturga. Ha, dasturga Diyor News qo'shilib televideniyada. Haligi ingliz tili nimasi kadr ortidan inglizcha lavhalar tayyorlaganman. Qarang qanaqa. Bu lekin o'shanda sizdan so'raganlarga aytishingiz kerak edi. Men ertaga nafaqaga chiqsam, men dunyo kezaman, shuncha til bilishim kerak degan taklifda aytishingiz kerak edi. To'g'ri. Dunyo ham kezyapman. Ko'p davlatlarga bordim, Finlyandiyaga bordim, Polshaga, Belorussiyaga bordim, Dubayda bo'ldim, ko'p bor. Endi sababi Dubayda farzandlarim ishlaydi. Saudiyaga bordim. Endi til haqiqatan tilda bilish kerak ekan. Umuman olganda mana shu ijodkor odam agar ijoddan to'xtab qoladigan bo'lsa-ki, unda rivojlanish bo'lmaydi, to'g'rimi? Masalan, hech qachon kech emas o'rganish kerak. Masalan, bu jurnalistika sohasiga agar qaraydigan bo'lsak, mana o'zingiz ustoz jurnalist sifatida birinchi navbatda buni daromad emas, material, undan keyin badiiy kengashdan o'tadi, ko'rikdan o'tadi. Juda to'g'ri. Endi to'g'ri hamda o'sha fikringiz, xabarni to'g'ri yetkazish kerak. Ijtimoiy tarmoq haqida gap ketganda to'g'risini aytish kerak. Bugun ko'plab insonlarimiz aynan mana shu Oyna jahon orqali ham o'z ijodlarini namoyish etib kelayotgan bo'lsa, ko'proq ijtimoiy tarmoq orqali ham yaxshigina muxlislarga ega bo'lib boryapti. Endi suhbatimizni davom ettiramiz. Siz menga yordam berishingiz mumkin, ustoz, chunki siz oldingiz ancha-muncha meni sir bosib qolishi mumkin. Kun mehmonimiz bor, Muqaddas opam, Asaka tumanidagi 1-umumta'lim maktabining direktori. Bugun ana shu yo'nalishda faoliyat olib boryapti. Viloyat hokimimiz to'g'risini aytish kerak, juda ham bir tashabbuskor, yangi loyihalarni amaliyotga tatbiq etib keladi. Shu mavzuga men ham qo'shilsam bo'ladimi, Oybekjon? Hozir ayni paytda Andijon pedagogika texnikumida matbuot xizmati bo'lib ishlayman-da va ana shu texnikumimizda ham hozirgi mavzu dolzarb 90 kunlik tadbirlar o'tkaziladi. Rahmat kuzatganingiz uchun. Ana shu texnikumda ham xuddi shunday to'garaklar, tadbirlar tashkil etilganda, to'garaklar ingliz tilidan qo'g'irchoq yasash bo'yicha, fanlar bo'yicha to'garaklar bor. Va ta'til davri mazmunli o'tishi uchun turli ana shu kuboklar uchun musobaqalar ham o'tkaziladi. Va ularni men mana shu ijtimoiy tarmoqlarda yoritib boraman. Keyingi paytda o'qituvchi ham bo'lib qoldim. Ustoz deyishsa faxrlanib qo'yaman. Mana endi jurnalist bo'ldim, unda ustoz bo'ldim deb bolajonlar bilan, yosh bolalar bilan yursangiz yosharar ekansiz lekin. Albatta. O'quvchilar sizni bahri dilingizni ochar ekanda. To'g'risini aytish kerak, agar jurnalistika sohasida ishlagan odam barcha sohalarda ishlay oladi. Chunki barcha sohaga kirib chiqqan bo'ladi, o'rgangan bo'ladi. Direktorimiz Dilafruz Qurbonova juda ham ayol, shijoatli ayolda, mana shu hech qaysi tadbirda qoldirmaydi. Ayniqsa viloyat hokimimiz tomonidan beriladigan topshiriq o'sha kuni bajarilmasa hech kim uyqu yo'qda. Keyin biz aytamiz, juda ham o'sha mas'uliyatli. Har bir topshiriqni o'z vaqtida bajarishga harakat qiladi, intiladi va bu yaxshi deyman men ham. Quvonaman, chunki ana shunda ish oldiga yuradi. Shunda qaysidir ish bajariladi. Agar loqayd bo'lsa, e'tiborsiz bo'lsa, ertaga qilarman desa, unda haligi oldimizga qo'ygan maqsadga erisha olmay qolamiz. Umuman yoshlar tarbiyasida beparvolikka yo'l qo'yib bo'lmaydi, to'g'ri. Doim mana shu mas'uliyatli bo'lish kerak. Umuman olganda ana shu yoshlarimizni ertaga shu vatanga kerakli insonlar bo'lib yetishishida
menimcha pedagoglarning o'rni katta deb bilaman. Yine Oybekjon haligi ustoz yordam berasiz degan joyingizga bitta savol bermoqchiman. Bemalol. Fikrlaringizni eshitib turib o'ylanyapman-da, avval bizni davrimizda davomat masalasi qiyin bo'lardi. O'quvchilarning davomati. Hozir mana hamma yo'l yaxshi bo'lib, sharoitlar zo'r bo'lganda davomat qanday bo'lyapti? Bu masalada ham yetarlicha nima deydi, maqtanmoqchiman. Maktabda o'zini boshqarish yo'lga qo'yganman. Anaqa o'quvchilar maktabni direktorini menga yordamchi, zavuch, zam direktor, psixolog saylashgan o'zlarining ichidan. O'quvchilarning ichidan. Shu o'quvchilar bilan birgalikda har hafta uchun tadbirlar rejasi ishlab chiqqanmiz. Yil mana shu sentyabrda shu ishni boshlagan edim. Hech ham shu davomatdan qiynalmadim. Bevosita sizlarni yo'nalishinglarni inobatga olgan holatda buvijonim va bobojonim o'gitlari degan u bilan o'quvchilarimiz jurnalistika sohasini, ya'ni hozir tanlov e'lon qilganmiz. Bu o'rinda buvijonim o'gitlari degan ko'rsatuv Albatta. muallif o'zlari. Qaynonalar maktabi Tabii. degan ko'rsatuvimiz bo'lardi. O'sha kelinlar nimani to'g'ri bajaryapti, nimani noto'g'ri bajaryapti, shularni yoritardik. Va mana shu vatan tuyg'usini singdirishda oila eng katta ahamiyatga ega deb o'ylayman Oybek. Sababi oilada shakllanadida hamma. Agarki oilasida otani hurmat qilsa, onani hurmat qilsa, aka singilni hurmat qilsa, e'tiboriga olsa, demak u vatanda ham seva oladi. Chunki oilani o'zi jamiyatning bir bo'lagi deymiz-ku. Agarki oilasini sevib, oilasini ardoqlayotgan bo'lsa, u odam vatanni ham sevadi. Endi vatanni sevgan odam albatta oilasini sevgan odam Albatta, hisoblanadi. judayam to'g'ri. Demak, har ikkisini ardoqlash bu saodat nishonasi. Ya'ni o'sha odam baxtli odam, saodatli odam. Mana shunaqa fikrim bor. Qadriyatlarni oiladan singdirish kerak. O'sha siz aytgandek buvijon, bobojonlar nabiralarni oldin bo'lardi. Shu ham jicha Nabiramga nasihat. Ha, shunaqalar bo'lardi, Buvim, ko'rsatuvlar. bobom va men sportchi oilamiz degan nimalarimiz, haligi shularni oltin yana toj, tayyorlash bular endi kerak. har doim bo'lib kelayotgan, ota-onasi bilan bo'lib kelayotgan nimalar, shu qandaydir tanlovlar maktablarda bular to'xtagani yo'q, davom etib ketyapti hammasi. O'zi qadriyat degan so'z ham To'g'ri. qadriyat qadrni yuqori qiladi. Qadriyatni e'zozlasak, unutmasak, qadrimiz ham baland bo'ladi. Inson qadri shundan iborat, qadriyatlardan iborat. To'g'ri. Siz mana so'zingiz o'rtasida aytib o'tdingiz, shukur bilan yashash kerak dedingiz-ku. Shuni ham singdirish kerak. Qadriyatni ichiga qo'shib, shukronalikni ham. O'sha to'g'ri aytib o'tdingiz. Yurtni tinchligi, ertalab xotirjam uyg'onishimiz, bemalol nonushta qilishimiz, soat 9 da televideniyega borishim kerak, bugun uchrashuv bor, bugun suhbat bo'ladi deb shunigina o'ylashimiz, vahima qilmashimiz, yo'lda nima bo'lar ekan, bomba tushadimikin demaganimizni o'zi bu juda ham katta shukronalikni belgisida. Shukronalikni ham yoshlarimizga singdirishimiz kerak. Haligi qaysidir sohada qiynalayotgan, to'g'ri qiynalayotgan bo'ladi, lekin u vaqtinchalik. Mana hozir o'tadi degan qo'shiqni mana isbot qilib aytyapti-da bular. Hammasi o'tkinchi, hammasi o'tadi. Demak, qiyinchilik ham o'tadi. Faqat qiyinchilik ham o'tib ketadi degan fikr bilan shukur. Mayli hozir shu bo'lyapti, lekin bu o'tib ketadi. Endi yangisi keladi, yaxshisi keladi degan shukronalik hissi bilan yashasa, u odamdan baxtli odam bo'lmaydi-da dunyoda. Yoshlarimizga mana shu shukronalikni singdirish kerak. Ishing qiyinmi? Shukr keltir, o'sha ish bor senda. Biroz mazing bo'lmayapti, xolosmi? Shukr qil, o'sha narsa bilan senga belgi beryapti. Endi sen sog'lig'ingga qaraysan, to'g'rimi? Ishlamayotgan yoki sog'lig'ini yo'qotgan insonlardan ibrat olish kerak. Ular mana shunaqa bo'pti, ana ajab bo'pti emas, balki ibrat. Demak, shuni ishimni davom ettirishim kerak. Demak, men yaxshilik ma'nosida ham gapirmoqchiman. Bir yaxshilikka 10 yaxshilik degan ibora bor. Bilasizmi? Kimgadir bir yaxshilik qilsangiz, u sizga 10 yaxshilik bo'lib qaytar ekan. Kutilmagan joydan. Kutilmagan Bu boshqa juda ko'p odamlardan hayotda ham. isboti bo'ldi. Mana yoshim 60 ga qarab ketayotgan bo'lsa, men juda ko'p ko'rdim shuni isbotini. Kimgadir bir yaxshilik qilib qo'ying, u 10 ta bo'lib kelar ekan sizga, yog'ilib kelar ekan. Shularni ham yoshlarga singdirishimiz kerak. Doim yaxshilik qilishni o'yla, doim shukurni o'yla. Ana shunda o'zi sendan baxtligi bo'lmaydi dunyoda deb. To'g'ri. Endi yoshim 60 ta deb turib o'zingizni qari nima qilmang. Oynaga qarasangiz 30 yoshsiz. Shunaqa deb turing. Lekin qalbingiz 17 yosh hali ham. Qalbimni 25 deyman, o'zim ham. Lekin vaqt oqib Sizdan motivatsiya olish kerak, sizni qaridim demang. Sizdan motivatsiya olish kerak. To'g'risini aytish kerak, Muqaddas opa, biz yangi mana shu 2010-yillarda ishga kirganimizda ustozlar bizga ko'p narsalarni o'rgatishgan,
nima deydi, o'sha sahnaga chiqishlar, ko'rsatuv olib borish, lavha tayyorlash, shu syomka jarayonlari, hammasini mana shu ustozlar orqali o'rganganmiz. To'g'risini aytish kerak, ustozdan ko'p narsa olganmiz, hayotiy saboqlarni ham olganmiz, ish yuzasidan ham ko'p narsalar o'rganganmiz. Endi hozir shunaqa desa biz kelajagimizni qanday ko'ramiz? Yo'q, ustozni mana yangi hayotdan zavq olib yashash kerak deydi. televideniyaga chiqqan paytidan kuzatamiz va hozir yana Facebookda, YouTube'da kuzatib boramiz. Ijtimoiy tarmoqlarda. Shuning uchun siz yoshlarga motivatsiya berishingiz kerak. Yoshim o'tdi demang. Men sizni yana ham mana shu televideniyaga kelib turib yangi ko'rsatuvlar qilishingizni tilab qo'ygan bo'lardim. Rahmat. Endi shu o'rinda jonli efir bizga ajratilgan vaqt poyoniga yetib boryapti deb bizga yetkazishyapti. Shu o'rinda yana bir bor sizni mana shu 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni bilan jamoamiz nomidan, o'zim nomimdan samimiy tabriklayman. Rahmat. Har doim mana shunday chiroyli, xushchaqchaq bo'lib yuring. Ijodda hech qachon to'xtamang. Ijodkor xalq to'xtamaydi hech qachon. Qalamingiz doim o'tkir bo'lsin. Shu o'rinda samimiy tilaklaringiz bo'lsa bildirishingiz mumkin. Rahmat katta. Avvalambor yana qayta rahmat aytmoqchiman. Mana shu ko'rsatuvga taklif qilganinglar uchun juda ham xursand bo'ldim. Va shu mehnatimizni qadrlab shunaqa chiroyli e'tirof aytyapsiz. Undan ham xursand bo'lyapman. Rahmat katta. Ilohim ustozni kim e'zozlasa, u ham albatta e'zozda bo'ladi. Bizga nimaniki yaxshi niyat tilayotgan bo'lsangiz, hozirgi gapim, ilohim sizga ham u yana qaytib borsin. Siz ham mana shunaqa yoshlaringizni, sizni shogirdlaringiz sizni alqab dasturlarga chaqirib taklif qilib yursin. Biz bilamiz, Andijon viloyat teleradio kompaniyasiga bizni ustozimiz Abdulhamid aka Nurmatov rahbar bo'ldilar. Bundan juda ham xursand bo'ldik. Sababi mana shu gap hayoti tajribadan iborat inson. Hayotda yaxshi, yomon, past, balandni ko'rgan inson va mulohaza bilan, mushohada bilan ish yuritadi va o'ylaymizki, televideniyamiz yanada gurkiraydi, yanada gullaydi, yanada chiroyli ko'rsatuvlarga boy bo'ladi. Bugungi loyiha haqida ikki og'iz fikr. Va bugungi loyiha menga juda ham yoqadi. Voy, bilasizmi, hozir o'zimni haligi Zo'r TV nimalardan ham ko'ra yaxshi joyda o'tirgandek his qilyapman-da. Rostdan juda ham yaxshi narsa o'ylabsizlar lekin. Buni avval qila olmaganmiz-ku, bo'lmagan-ku. Mana shunaqa zo'r sharoitlar bo'lganidan xursandman. Ilohim bundan ham zo'rlarni yana yaratinglar va fursatdan foydalanib hammani mana shu joyda ishlayotgan, mana kadr ortida ishlayotgan yigitlarimiz, bugun bularning hammasini ko'rib juda xursand bo'ldim. Hammalaringlarni sizni Oybek, bu qizimizni ham yangi boshlayotgan qizimizni ham Diyoraxon, barcha o'sha shu nimada televideniyada ishlayotgan hamkasblarimiz, shogirdlarimiz, hammasini kasb bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Ilohim kasbiylarni, mehnatinglarni rohatlarini ko'ringlar, albatta. Bu dunyoda umringlarni oxirigacha albatta qilgan mehnatinglarni rohatini ko'rishinglarni xohlayman. Eng baxtli, saodatli inson bo'lib va aytadi, kasbimiz oxirida o'sha pensiyaga chiqqan boshqa paytda orqaga o'girilsang, orqangdagi nimadan xursand bo'lgan deydi. Xuddi shu ma'noda ilohim hamma kasbdoshlarimiz pensiya yoshiga yetib orqasiga o'girilganda kasbidan faxrlanish tuyg'usini his qilsin ilohim. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Rahmat. Muqaddas opa, sizga ham tashrif uchun juda ham katta minnatdorchilik aytamiz. Kelgusi ana shu yoshlar kamolotida, ulardan ana shu tarbiyasida hech qachon charchamang deb qolamiz. Shu o'rinda siz ham tilaklaringiz bo'lsa bemalol. Avvalambor e'tibor uchun katta rahmat. Televideniya haqida sizlar haqingizda ozgina gapirmoqchiman. Sizlar mana shu olib borayotgan ishinglar, qilayotgan ko'rsatuvlar hammasi insonning fikrini, taqdirini o'zgartirib yuborishda hissa qo'shadi. Shuning uchun aslo charchamanglar. Biz yoshlarni vatanimiz uchun, yurtimiz uchun kerakli insonlar bo'lib yetishishiga o'z hissamizni qo'shib boramiz. Shu o'rinda bir narsadan ilhomlandim. Bejizga aytishmaydi, asakalik yoshlar albatta juda ham faol har jabhada. Qizlarini aytasizmi, bolalarini aytasizmi, har doim faol bo'lib kelgan. Shu o'rinda bizni kuzatib turgan tomoshabinlarga nima deymiz? Albatta bizni kuzatishda davom eting va keyingi ko'rsatuvlarda jonli tarzda uchrashguncha xayr deb qolamiz. Sog' salomatlikda ko'rish nasib qilsin deb so'zni
Guli Shaydoga Guli Shaydo beramiz. opaga Guli beramiz. Shaydo ijrosidagi yaxshi tarona bilan dasturimizga yakun yasaymiz. Andijon nafasi ko'rsatuvi edi. Sizlarga 1 soat davomida yaxshiliklarni ilingan bo'lsak, agar biz maqsadimizga ijodiy guruh bilan erishdik deb o'ylaymiz. Bizni kuzatishda davom eting. Hali yaxshi ko'rsatuvlarimiz oldinda. Salomat bo'linglar.